Bugungi o'tadigan mavzumiz mana matrisalar. Matrisalar qanaqa bo'ladi? Matrisaning tushunchasi qanaqa? Matrisa rejani qo'yamizda, mana matrisa tushunchasi, matrisalar ustida amallar, teskari matrisa. Mana shu talabalarning ko'pchiligi shu teskari matrisani topishga juda qiynaladi. Mana shuning uchun biz ko'proq urg'uni shu teskari matrisani topishga nima qilsak, mana matrisa tushunchasi deganda biz bilamiz m va n ta ustundan va satrdan tuzilgan quyidagi jadvalga aytamiz. Mana birinchi mana satrlari mana A1, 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 va hokazo A1N. Ikkinchi satrimiz A2, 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 va hokazo A2N va hokazo AN1, AN2 va hokazo ANN kvadrat matrisa bo'lsa, demak n ko'paytirilgan, ya'ni n ko'paytirilgan n bo'ladi. Endi biz umumiylikka ziyon keltirmasdan quyidagi matrisani olaylik. Matrisamiz quyidagicha bo'lsa, mana nimamiz hozir mana umumiylikka ziyon keltirmasdan birinchi misol qaraylik. Birinchi misol. Demak, A matrisamiz ko'rinishi quyidagicha bo'lsin. 1, 2, mana 3, 4 bo'lsin. Ya'ni ikkinchi tartibli matrisa. Demak, ikkita satrdan iborat, ikkita ustundan iborat. Mana shunga teskari matrisani topaylik. Ya'ni teskari matrisani formulamiz qanaqa edi? Mana shu A, demak, -1 topishini formulasi quyidagicha. A teskari matrisa teng 1 taqsim A determinanti A T. Ya'ni buni yulduzcha formula ham deb o'tganmiz. Ya'ni yulduzcha formulamiz quyidagicha ekan. 1 taqsim A ning determinanti ko'paytirilgan A transponderlangan matrisa. Mana bu A transponderlangan matrisa. Birinchi biz mana yulduzcha formulamizdan ko'rinadiki, kelib chiqadiki desak ham, birinchi demak biz xosmas matrisa bo'lishi kerak. Xosmas deganda nimani tushunamiz? Xosmas deganda determinanti noldan farqli bo'lishi kerak. Noldan farqli bo'lishi kerak. Shundagina teskari matrisa mavjud bo'lar ekan. Demak, A matrisaning determinanti quyidagicha topiladi. 1, 2, 3, 4. Demak, bosh diagonal ko'paytiriladi. 1 ko'paytirilgan 4 minus 3 ko'paytirilgan 2. Ko'paytirsak 4 minus 6 teng minus 2. Demak, bu noldan farqli. Demak, bunga doim teskari matrisa mavjud bo'ladi. Endi buning uchun bizga demak A ning transponderlangan matrisani topishimiz kerak. A transponderlangan matrisani topishimiz uchun biz algebraik to'ldiruvchini ham topishimiz kerak. A I J teng bo'ladi -1 ding I plus J'si. Mana shu algebraik to'ldiruvchini topish. Ya'ni M I J. Ham 2 yulduzcha qo'yib qo'yaylik bunga. Mana shu 2 yulduzcha formulamiz bu algebraik to'ldiruvchini topish formulasi. Ya'ni quyidagicha topiladi. Keyingi varaqqa o'tadigan bo'lsak, yangilasak bo'ladi. Mana demak, A1 ni topamiz. Bizni matrisamiz quyidagicha edi. A 1, 2, 3, 4 edi. A1 ni topamiz. A1 deganimiz bu -1, 1 plus 1. Ya'ni birinchi satr o'chadi, birinchi ustun o'chadi. Nima qolyapti? 4 qolyapti. Buni hisoblasak, -1 ning kvadrati, -1 ning kvadrati ko'paytirilgan 4. Ya'ni bu 4 ga teng. Keyingisi A1, 2. Birinchi satr o'chadi, ikkinchi ustun o'chadi. -1 ning 1
Plus ikincisi. Birinci satır ikinci üstünü çıkardı. Demek 3. Demek minus 3. Demek A 2'yi 1. Teng minus 1'den 2 plus birincisi ko'paytirilgan. İkinci satır o'lchayapti, birinchi ustini o'chadi. Demak 2 qolyapti mana. Demak minori 2. Demak minus 2 bo'lyapti. A 2'yi 2. Algebraic to'g'rilishini topadigan bo'lsak 2 plus 2 ko'paytirilgan minori, ya'ni ikinci satır ikinci ustini o'chaydi. 1 qolyapti. Demak bu yerda 1ning o'zi bo'ladi. Minus 1ning 4-darajasi demak 4 bo'ladi, ko'paytirsak 1 bo'ladi. Ko'paytiramiz. Demak A transponderlangan matrisa. Transponderlangan matrisa deganimiz satrini ustunga 90 gradusga burib qo'yamiz. Demak hop 4 3 mana qayerda 4 3 minus 2 1. Mana transponderlangan matrisani topdik. Endi mana birinchi formulamiz, ya'ni yulduzcha formulamizni yozadigan bo'lsak, A'ning teskarisi teng bo'ladi. Hop 1 taqsim determinantimiz minus 2 chiqadi. Transponderlanganni yozamiz 4 minus 2 minus 3 1. Bu ham teng minus 1 taqsim 2. Buni endi har biriga nima qilamiz? Bo'lib olsak bo'ladi. Har biriga o'chiruvchimiz demak endi har bir elementiga bo'lib chiqamiz. 4 ta minus 2 bo'lsak demak minus 2 bundan 1 bo'ladi. Keyingisi 3 taqsim 2 va minus 1 taqsim 2. Endi mana shu topilgan teskari matrisamiz haqiqatan ham to'g'ri yoki noto'g'riligini tekshirishimiz uchun biz quyidagi formulani bilishimiz kerak. Qarang, A matrisaga teskarisini ko'paytirganimiz doim Y matrisa chiqishi kerak. Mana shu Y birlik matrisa chiqishi kerak. Mana shuni tekshirib ko'ramiz. Haqiqatan ham buni tekshirib ko'rish uchun mana bunga ko'paytiramiz. Ya'ni A matrisamizning ko'rinishi 1 2 3 4 edi. Ko'paytiramiz. Minus 2 1 3 taqsim 2 minus 1 taqsim 2. Teng mana satriga ustunda har bir elementni mos ko'paytiramiz. 1 ga minus 2 ni ko'paytirsak minus 2, 2 ga mana 2 qisqaradigan 3 dan minus 2 ni ayirsak 1 qolyapti mana 1. Birinchi satrga ikkinchi ustuni ko'paytiramiz. Ko'paytirganimizda 1 ga 1 ni ko'paytiramiz 1. Bu mana 2 bilan 2 qisqarib ketadi, 0 qoladi. Xuddi shunday mana bunga ko'paytirsak ham 0, bu yerda 1 chiqadi. Haqiqatan ham Y deganimiz birlik matrisa edi mana. 1 diagonalda 1, bu yerda 0 turadi. Mana shu chiqdi. Haqiqatan ham javob bizni topilgan mana shu matrisamiz bo'ladi. Mana shunday biz eng sodda ikkinchi tartibli matrisalar uchun ishni ko'rdik. Xuddi shunday uchinchi tartibli matrisalar uchun ham mana shu etap nimalarni birma-bir bajarib chiqsak, masala hal bo'ladi. Mana shuning uchun har bir nimalarni formulalarni ham transponderlangan matrisa haqida bilishimiz kerak. Xosmas matrisa bo'lishi kerak. Xosmas matrisada doim teskari matrisa mavjud bo'ladi. Keyin oxirida tekshiradigan joyimiz mana bu to'rtburchakdagi mana shu haqiqatan ham Y birlik matrisa chiqqandagina biz topilgan matrisamiz to'g'ri bo'ladi. Bo'lmasa noto'g'ri bo'ladi. Shuning uchun talabalar shunga juda e'tibor berib nima qilishimiz kerak? Matrisani, teskari matrisani topish har doim ham mavjud bo'lavermaydi ekan. Mana birinchi determinant nolga teng bo'lsa, shu yerda to'xtatishimiz kerak. Determinant noldan farqli bo'lsa,
ya'ni xosmas matrisa bo'lsa, doim matrisaga teskari matrisa mavjud bo'ladi.